Davlatimiz rahbari imzolagan yana bir qaror jismoniy tarbiya va sport sohasida kadrlar tayyorlash tizimini takomillashtirish va ilmiy salohiyatni oshirish chora-tadbirlari to'g'risida bo'ldi. Hujjat yuqori malakali raqobatbardosh trener-o'qituvchilar, mutaxassislar hamda ilmiy xodimlarni tayyorlash jarayonlarini yanada takomillashtirishni ko'zda tutadi. Hozirgi sharhimiz shu haqda. Jismoniy tarbiya va ommaviy sport bilan bo'sh paytlarda shunchaki shug'ullanib qo'yishning o'zi kifoya qilmaydi. Bu borada ilmiy yondashuvlar, mutaxassis tavsiyasi, amalda o'zini oqlagan tajribalar muhim o'rin tutadi. Ma'lumotlarga ko'ra, so'nggi 4 yil ichida O'zbekiston Davlat jismoniy tarbiya va sport universitetida 4185 nafar bakalavr, 132 nafar magistr, 32 nafar falsafa hamda 2 nafar fan doktorlari tayyorlandi. Shuningdek, fiziologiya, menejment, yosh va pedagogik psixologiya kabi yangi ixtisosliklar bo'yicha tayanch doktorantura va doktorantura tashkil etildi. Biroq bugungi ehtiyoj va sharoitdan kelib chiqqanda bu ko'rsatkichlar yetarli emas. Shu bois davlatimiz rahbarining jismoniy tarbiya va sport sohasida kadrlar tayyorlash tizimini takomillashtirish va ilmiy salohiyatni oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori qabul qilindi. Sport sohasida bugungi kunda biz hali juda ko'p ichiga kirmagan sohalar bor, yo'nalishlar bor. Ushbu qaror o'zbek sportida hech qachon bo'lmagan ilmiy tahliliy izlanishlar olib borishga katta imkoniyatlar yaratyapti. Osha sportchini yoshligidan qaysi sport turiga qobiliyati, iqtidori borligini aynan shu zamonaviy texnologiyalar orqali, ilmiy tadqiqot orqali o'rganib, mos keladigan sport turiga uni yo'naltirishga asos bo'ladi. O'tgan 2019 yilda O'zbekiston Davlat jismoniy tarbiya va sport universitetiga Farg'ona vodiysidan 3000 nafardan ortiq abituriyent o'qishga kirish uchun hujjat topshirgan. Ularning 1127 nafari o'qishga kirgan. Hududda bu yo'nalishdagi mutaxassisliklarga ehtiyoj yuqori ekanligini hisobga olgan holda mazkur qaror bilan O'zbekiston Davlat jismoniy tarbiya va sport universitetining Farg'ona filiali tashkil etiladi. Ushbu filialning tashkil etilishi bugungi kunda o'sha vodiy hududlaridan, ya'ni asosan Andijon, Namangan va Farg'ona hududlaridan kelib O'zbekiston Davlat jismoniy tarbiya va sport universitetiga abituriyentlarning hujjat topshirishlari va o'qishlari uchun juda ham qulay bo'ldi. Maqsad jismoniy tarbiya va sport sohasi uchun yuqori malakali, sifatli kadrlarni tayyorlashni yanada kengaytirish, o'zimizni o'sha trenerlarga bo'lgan ehtiyojimizni tezroq qoplash. Bugungi kunda jismoniy tarbiya va sport sohasi bo'yicha Avstraliya, Rossiya, Germaniya, Xitoy, Belarus va boshqa bir qator davlatlarda ilmiy tadqiqot institutlari faoliyat yuritib, sport sohasida zamonaviy ilg'or g'oyalar, kashfiyotlar va yangiliklarni amalga oshirib kelmoqda. Endilikda O'zbekiston Davlat jismoniy tarbiya va sport universitetining sportchilarining texnik taktik, psixofiziologik holatini o'rganish va tahlil qilish bo'yicha maxsus ilmiy laboratoriyasi negizida O'zbekiston Davlat jismoniy tarbiya va sport universiteti huzuridagi jismoniy tarbiya va sport ilmiy tadqiqotlar instituti tashkil etiladi. Ilmiy tadqiqotlar instituti bu O'zbekistonda faoliyat ko'rsatgan barcha sportchilarni tayyorlash tizimini ilmiy uslubiy jihatdan ta'minlash uchun xizmat qiladi. Shu bilan birgalikda aholining barcha qatlamlarini salomatlik holatini aniqlab, monitoring qilish uchun xizmat qiladi. Ilmiy tadqiqot institutida 5 ta laboratoriya mavjud. Bular biokimyoviy tekshiruv va korreksiyalash, biomexanik harakatlar tahlil qilish va korreksiyalash, psixodiagnostika va korreksiyalash, multimedia analitika va ommaviy sportlarni tadqiq etish bo'yicha o'quv laboratoriyalari mavjud. Mazkur laboratoriyalar albatta o'sha terma jamoa a'zolari, yuqori malakali sportchilarni tayyorlashni tizimli tahlil qilish va aniqlangan kamchiliklarni bartaraf etish uchun kerakli tavsiyalarni ishlab chiqish uchun xizmat qiladi. Tahlillar shuni ko'rsatdiki, 230 ta bolalar o'smirlar sport maktabi, 54 ta ixtisoslashtirilgan bolalar o'smirlar sport maktabi, 14 ta olimpiya zaxiralari kolleji, 6 ta respublika oliy sport mahorati maktabi hamda 86 ta sport federatsiyasida sport tibbiyoti, farmakologiyasi, reabilitologiyasi, psixologiyasi va dietologiyasi bo'yicha mutaxassisliklarga ehtiyoj mavjud. Shu bois 2021-2022 o'quv yilidan boshlab Toshkent tibbiyot akademiyasi, Toshkent farmatsevtika instituti va boshqa oliy ta'lim muassasalarida sport tibbiyoti, farmakologiyasi, reabilitologiyasi, psixologiyasi va dietologiyasi, Toshkent tibbiyot akademiyasi hamda Andijon, Buxoro va Samarqand tibbiyot institutlari magistraturasida dietologiya va nutritsiologiya, ovqatlanish ilmi mutaxassisliklari bo'yicha kadrlar tayyorlash yo'lga qo'yiladi. Bugungi kunda jahon, ya'ni rivojlangan mamlakatlardan har bir sportchiga bitta murabbiy, dietolog, reabilitolog
Ular alohida mutaxassislar ana shu sportchiga xizmat qiladi va sportchini mana shu yuqori natijaga erishishda to'liq o'zini maslahatlari bilan ta'minlab turadi. Bizda esa murabbiy nafaqat jismoniy, balki mana shu tibbiyot yo'nalishidagi, psixologik yo'nalishidagi ham o'zi faoliyat yuritmoqda. Har bir yo'nalish bo'yicha alohida mutaxassislar tayyorlangandan so'ng, biz ham mana shu rivojlangan davlatlar kabi har bir sportchimizga alohida yo'nalish bo'yicha tayyorlaymiz. Bugungi kunda jismoniy tarbiya va sport sohasidagi davlat tashkilotlari hamda sport federatsiyalari faoliyati ustidan o'quv va ilmiy uslubiy yo'nalish bo'yicha yagona tizim asosida ishlaydigan tuzilma mavjud emas. Birgina 2019-yilda jismoniy tarbiya va sport sohasida 50 dan ortiq normativ hujjatlar ishlab chiqilgan va 100 dan ortiq ilmiy uslubiy adabiyotlar yaratilgan. 2020-yil 1-dekabrdan boshlab O'zbekiston davlat jismoniy tarbiya va sport universiteti respublikamizdagi barcha jismoniy tarbiya va sport sohasidagi davlat tashkilotlari hamda sport federatsiyalari faoliyati ustidan o'quv va ilmiy uslubiy rahbarlikni amalga oshiradi. Universitet huzurida jamoatchilik asosida doimiy faoliyat yuritadigan respublika ilmiy uslubiy kengashi tashkil etiladi. 2021-yil 1-yanvarga qadar yetakchi xorijiy oliy ta'lim muassasalarining tajribasi o'rganilib, kadrlar buyurtmachisi bo'lgan tashkilotlarning takliflarini inobatga olgan holda jismoniy tarbiya va sport sohasidagi ta'lim yo'nalishlari hamda mutaxassisliklar bo'yicha davlat ta'lim standartlari, malaka talablari, o'quv rejalari hamda fan dasturlari qayta ko'rib chiqiladi. 2020-yilning yakuniga qadar sport ta'lim muassasalari hamda sport turlari bo'yicha federatsiyalar uchun bosma nashrlarni chop etish maqsadida O'zbekiston davlat jismoniy tarbiya va sport universitetida jismoniy tarbiya va sport nashriyoti va bosmaxona faoliyati tashkil etiladi. Bu nashriyot asosiy maqsad vazifalari shundan iboratki, jismoniy tarbiya va sport sohasiga doir bo'lgan o'quv adabiyotlar, darsliklar, monografiyalar, jurnallarni zamonaviy talablarga mos holatda chop etish va murabbiylar qo'liga yetib borishini ta'minlash uchun xizmat qiladi. Mutaxassis sifatida gapiradigan bo'lsak, jismoniy tarbiya sport sohasiga doir alohida nashriyotlar hali O'zbekistonda faoliyat ko'rsatmagan. Umumiy nashriyotlar bor, lekin alohida shu ixtisoslashgan jismoniy tarbiya sport sohasiga ixtisoslashgan nashriyotlar hali bo'lmagan. Mana endi yangi qaror bilan tasdiqlanyapti. Xudo xolosa bu nashriyot shu sohani rivojlantirish uchun o'zining beqiyos hissasini qo'shadi deb hisoblayman. Qarorda belgilangan vazifalar ijrosini ta'minlash orqali 2020-2021-yillarda O'zbekiston davlat jismoniy tarbiya va sport universitetida falsafa doktorligi bo'yicha 35 nafar, fan doktorligi bo'yicha 6 nafar izlanuvchilarning dissertatsiya himoyasi va 9 ta ilmiy loyihalari amalga oshiriladi. Farg'ona vodiysi aholisini sport sohasidagi oliy ta'lim bilan qamrab olish darajasi 50%dan oshadi. Bir yilda jismoniy tarbiya va sport sohasidagi 1000dan ortiq mutaxassislarning malakasini oshirish, sohadagi o'quv va ilmiy adabiyotlarni chop etishni 30%ga oshirish imkoniyati yaratiladi. Ushbu qaror jismoniy tarbiya va sport sohasida xalqaro standartlarga muvofiq kompleks bilimlarga ega malakali kadrlar tayyorlash sifatini yaxshilash, sportda ilm-fanni jadal rivojlantirish, yuqori malakali raqobatbardosh trener-o'qituvchilar, mutaxassislar hamda ilmiy xodimlarni tayyorlash jarayonlarini yanada takomillashtirishga xizmat qiladi.